Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ko'mir kotelimizni Yangi bozor Hamzaga ham Yangi bozor Hamzamadimi? Hamzaga доставка etib keldik. Mirishkor ko'chasi 5-uyga olib keldik. Bu xonadonimiz bizlere bir 3-4 kun oldin котёл заказ berdi. Bugun ekkab topshirdik, xudo xohlasa. Bu kotelimizni sal o'zgarish kiritdik. Uyning egasini talabina binoan. Yani shunda meni og'izlarini 3 og'iz etib olib keldik bu safar. Berini misol agar qilsa narsa tozalayman degan maqsadda og'iz qo'ydik sizlarda. Pastida kuloladig'ini, balandida ko'mir tashiydig'ini. Xudo xohlasa, kimga shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, котёл lar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga bog'lanaverasizlar. Bu yoqda og'amiz, og'a, котёл заказ berverdingiz axirang. Aytilgan vaqtda kelib topshirdimmi, og'a? Rahmat, rahmat. Esa ish котёл larga 1 yilcha garantiya, nov kamisi bo'lsa, bemalol murojaat etaverasiz. Yaxshi, yaxshi. Yana hamyurtlar, ko'rib tursalar, yana 91 dan 425 83 87 telefon nomerlarim. O'zim ishlab chiqaradigan котёл 1 yil kafolat, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.